بسم الله الرحمن الرحيم. المضاف إليه، مضاف إليه. المضاف إليه اسم نسب إليه اسم سابق. مضاف إليه أولج اسمنين نسبات أنجا بيرلجان اسمدر. ليتعرف السابق باللاحق. أول جسنا معرفة قلش أجن إرجاشش بلان، إكنجس إرجاش بلان أول جسنا معرفة قلش أجن. كنور القمر، نور القمر أينين نور ديشمز بلان. القمر اسمه دعي ألف لاملك معرفة اسم نورنيم معرفة أيلاندرادة. أو يتخصص به كين إرجاشب كيلوچ سبب لي أول جسن خصلش أجن. نور مصباح چراقنين نور. بيرد نور chiroqqa xoslanyapti. Shu joyda qanday ajratib olamiz? Agar ism ma'rifa ismga izofa qilinsa, avvalgisini ma'rifa qilayotgan bo'ladi. Agar nakra ismga, tanvinli ismga izofa qilinayotgan bo'lsa, xoslab kelayotgan bo'ladi. Demak, izofadan mana shu ikki maqsad nazarda tutiladi. وإذا كان الاسم المراد إضافته منونا حذف تنوينه كما مثل. وأجر إرادة قلنياتكن اسم أنين إضافة إرادة قلنياتكن اسم تنوين لي بولسا أنين تنوين حذف قلنادا. Misolda o'tganidek, kama mussila. Oldin nurun qomarun bo'lganda izofa qilishimiz bilan nurdan tanvin tushib ketdi. Va idza kana musannan aw jam'a muzakkarin saliman huzifat nunuhu. Agar izofa qilinayotgan ism tasniya bo'lsa yoki jam muzakkar solim bo'lsa, uning nuni hazf qilinadi. Nahvu astaizu billah tabbat yada abi lahab. Abu lahabning ikki qo'li quridi degan misolda yadani bo'lgan izofa qilinishdan oldin. Yadun qo'l, yadani ikkita qo'l. Endi keyingi ismga izofa bo'lishi bilan yada abi bo'lib ketdi, nun tushib qoldi. Va za'ana qosidul ka'bati. Ka'bani qasd qiluvchilari yo'lga chiqdilar. Bu yerda qosidu qosiduna bo'lib nun bo'lgan. Ka'baga izofa bo'lishi bilan demak nun tushib qoldi. Amsilatun lil mudofil mufradi. Mufrad ismga muzof bo'lganga misollar. Xafaqonul qalbi. Yurakning urishi. Nabzul irqi. Tomirning urib turishi. Tomir uryaptimi deydi. Ixtilajul ayni. Ko'zning titrashi. Ya'ni bu meditsinada ataksiya deyilarkan. Shu ko'zning titrashi. Irtiadul farisati. Oyoqning qaltirashi. Za'irul asadi.
Shirning narashi. Va'uz zibbi bo'rining uvillashi. Xuvaruz savri ho'kizning bukurishi. Rug'oul ba'iri tuyaning o'kirishi. Sahilul farasi otning kishnashi. Hadirul hamami kaptarning sayrashi. للمضاف المثنى والجمع تسنية وجم مضاف كمثالر زفة النهر دريانين اكي قرغاغ عين الحر مشكنين اكي كوز كفة الميزان ترازنين اكي پلس Misra'ayil babi Ishqning ikki tabaqasi Yadayil insani Insonning ikkita qo'li Shahiday adlin Odil ikkita guvoh Muslimul hindi Hindistonning musulmonlari Muhajirul bulg'ori Bulgariya muhojirlari Harisul Madinati shaharning qo'riqchilari Zurroil Ardi yerning ikkinchilari Soig'i Zahabi tilla yuvchilari Qoilil Haqqi haqning aytuvchilari